царица, ты моя царица. Меня зачаровала дикая львица. Ты моя царица. Нужен алкоголь, но же выпьем за любовь, yeah. Снова ругань, скандалы, на руки мои ты надела кандалы. Где пропадаю, ты ночью гадала, а я с друзьями сгораю до талого. Голова сходит, похоже, с ума. Сумма в карманах у нас немала. Малая смотрит всю ночь на меня. Два виски с колой, детка моя. Из клуба ночью на машине тебя заберу и, не сказав родителям, на море увезу. Мы будем пить вино, потом пойдем смотреть кино, а после отвезу к утру тебя к себе домой. Тихо. Rangdagi qizil bo'lgan, ko'k rangda bo'lib turadi. Keyin hozir bahor keldi, tovon yorishligi mana bu kremimizdan bor. Effekti zo'r, buni hamma ishlatganlar biladi. Shulardan bor. Keyin взрослый farzandlarimizga mana bunaqalardan bor. Oyoq hidlanishi, terlashi, uni yoshlik paytidan, endi boshlangan paytda лечение qilsanglar, inshaalloh, Alloh izni bilan shifoli bo'ladi va terlamaydigan bo'ladi. Bu rosa yaxshi effekti, kattalar ham ishlatsa bo'ladi. Mana bu boyagi oyoq kremimizni kattarog'i, ko'proqga yetadigani. Shunaqa наличие da ko'p narsalarimiz bor. Xudo xohlasa, yana обзор qilib beraman. Keyin mana bu корейский порошок imizdan ham kelgan. Bu ham Faberlicni mahsuloti. Faberlic порошок ini ishlatganlar o'zligi bilishadi qanaqaligini. Bu oqartirib, gilamlarni ham oqartirishga ishlatsanglar bo'ladi. Kafirligi zo'r foyda beradi. Keyin uni mana hozir Ecotap chiqqanu, bu undan zo'r narsa. Elita стирка ga yetadi. Mana shundan solib qo'yib, mana oq kirlaringlarni oqartirib yuboradi. Bo'g'ilib ketgan kirlar bo'ladi-yu, zo'r oqartirib beradi. Dog'ligi, раковина ligi, gilamlarni yuvsanglar ham bo'ladi bunda. Bu zo'r effekt beradi. O'zini ichidan qoshiqchasi ham chiqadi. Mana bunaqa qoshiqchasi bilan bo'ladi. Shu qoshiqchasida solib ishlatasizlar. Keyin buni shu firmani mana kiyimlarga hid beradigan konditsionerdan ham bor. Kiyiminglarni yumshoq qilib, zo'r hidli qilib qo'yadi. Atir sepgandek. Yozda ko'pchilik atir sepishni xohlamaydi-yu issiq kunda. Mana shunday yuvsanglar ham zo'r qilib qo'yadi hidini. Keyin mana bu firmaniki ham bor. Faberlicda Gold anaqaniki bor.